Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi suhbatimizda siz azizlarga oshqozon ichak faoliyatini tiklovchi, infeksion virus kasalliklariga qarshi turuvchi, immunitetni ko'taruvchi, buyrak jigar faoliyatini tiklovchi, helikobakteriyaga, kandida griboklarni yo'qolishiga sabab bo'luvchi shifobaxsh ichimlik haqida suhbatlashamiz. Buning uchun 250 ml suv, chia urug'i, chia urug'idan bir osh qoshiq to'la olinadi. Chia urug'i gormonal faoliyatni tiklashda, onkologik kasalliklarni oldini olishda hamda vitamin va minerallarga boy bo'lib, o'zida kalsiy, magniy, manganez, fosfor, sink, ya'ni rux, vitamin B gruppasi, kaliy kabilarni o'zida mujassam etgan. Undan tashqari yurak kasalliklari, qandli diabet kasalliklariga ham yordam beradi. Uchinchisi limon suvi. Limon suvidan bir osh qoshiq olinadi. Agar limon suvi sizga ma'qul bo'lmaydigan bo'lsa, olma sirkasidan bir osh qoshiq solsa ham bo'ladi. Limon suvi immunitetni ko'taradi, virus kasalliklariga qarshi turadi. Tarkibida vitamin C bo'lib, ishtahani ochuvchi, jigar buyrak kasalliklariga, teri va ichki a'zolarni rag'batlantirishga, soch tirnoqlarini faoliyatini tiklashga, qon tozalash uchun ham yordam beradi. 4-chisi dorchin. Dorchindan 4dan 1 choy qoshiq olinadi. Dorchin tarkibida ko'plab vitaminlar, vitamin A, B guruh vitaminlari, C vitamini, E vitamini, K, PP vitaminlarini saqlaydi. Dorchin immunitetni tiklaydi, antioksidant, ya'ni o'sma kasalliklariga qarshi turadi. Ozdiruvchi xususiyatga ega bo'lib, organizmdan suyuqliklarni haydaydi. Moddalar almashuvini buzilganini tiklaydi. 5-chisi zarchava, ruschasiga kurkuma, undan 1-2 chimdim solinadi. Zarchava antibiotik hamda antioksidant xususiyatiga ega bo'lib, ateroskleroz kasalligini oldini oladi. Ozdirish xususiyatiga ega. Tanadagi ortiqcha suvni haydovchi, moddalar almashinuvini buzilishini tiklovchi, yurak faoliyatini yaxshilanishiga yordam beradi. Yuqorida sanab o'tilgan chia urug'idan 1 osh qoshiq, limon suvidan yoki olma sirkasidan 1 osh qoshiq, dorchindan 4dan 1 choy qoshiq olinadi. Zarchavadan esa 1-2 chimdim olib, 250 ml suvga solib, blenderdan o'tkaziladi. Buni ertalab nahorda ovqatdan yarim soat avval yoki kechki ovqatdan yarim soat avval ichiladi. Natijasi bir sutkadayoq ko'rinadi. Bu ko'pgina foydaga ega bo'lgan ichimlikni 10-15 kun ichilsa ko'pgina yuqorida sanab o'tilgan kasalliklarni yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Yuqorida tavsiya qilingan ichimlik ko'pgina kasalliklarni oldini olish bilan birgalikda sog'lom turmush tarziga ham alohida ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Sog'lom turmush tarzi o'z vaqtida sog'liqli taom yeyish, foydasiz va zararli mahsulotlardan voz kechish kerak bo'ladi. Turli fast foodlar, gazli ichimliklar, shokolad, shakar, shakar solingan pishiriqlar, ichimliklar, shirinliklar kabilardan hamda hozirgi kunda unga gluten solinganligi sababli sog'liq uchun zararli bo'lgan nondan, bulka bo'lichkalardan, xamir ovqatlardan ham tiyilish kerak bo'ladi. Bizning firmamizda ishlab chiqarilgan brend mahsulotlarimizdan ham foydalanishingiz mumkin. Quyida ko'rsatilgan manzilga murojaat qilsangiz, bizda tayyorlab chiqarilayotgan mahsulotlarni olib, sog'lig'ingiz uchun foyda topishingiz mumkin. Shu bilan bugungi suhbatimizni yakuniga yetkazamiz va sizlarni sihat salomatligingiz yo'lida ushbu shifobaxsh ichimlikni ichib, foydalanib, sog'lig'ingizni tiklashga yordam beradi degan umiddamiz.